Rossiya prezidenti Vladimir Putinni Toshkentga qilgan vizitidan, tashrifidan birinchi o'rindagi O'zbekiston hukumati uchun, O'zbekiston xalqi uchun, o'zbekistonlik mehnat muhojirlari uchun birinchi navbatdagi muhokama qilinishi kerak bo'lgan masala xuddi mana shu. Ana shu o'zbekistonlik mehnat muhojirlarini Rossiyadagi hayotiga bir yengillik yaratish. Bu asosan O'zbekiston hukumatini irodasiga bog'liq. Masalan, bitta oddiy mehnat muhojiri qorni uchun bir kunda 300 so'm sarf qiladi, 300 rubl sarf qiladi. Bundan hozir NDS 20%. Hozir Rossiyada 20%ga ko'tarildi. Bu degani 60 so'm u xolaydimi, xolamaydimi davlatga, Rossiya davlatining byudjetiga soliq to'laydi. O'zi bilmagan holda to'laydi. Magazinga kiradi, sigaret oladi, non oladi, sut, qatiq, boshqa narsa oladi. Shu aytaylik oddiygina 300 so'm. Bir kun nima hisoblab chiqqanmanki, bir kunda Rossiya byudjetiga tushayotgan mablag' 150 milliondan 200 million rublgacha boradi. Bu bir oyda milliardlab pul bo'ladi. Bir yilda o'ylab ko'ringda, Rossiya qanaqa darajada foyda olyapti. Mana O'zbekistonlik mehnat muhojirlardan. O'zbekistonni hukumatini a'zolari shuni ham bir o'ylash kerak. Endi men tushunaman, hozir O'zbekiston hukumati buncha odamga ish bilan ta'minlashga qurbi yetmaydi. Hech qanaqasiga iloji ham yo'q buni. 5 yilda ham, 10 yilda ham ilojini qila olmaydi. Men aqlim yetmaydi bu narsaga. Lekin hatto bir shu O'zbekistonlik mehnat muhojirlariga bir qanaqada yordam bo'lish kerak. Men o'zim mana Rossiyaga kelganimga 15 yil bo'ldi. Hamma shu etap o'tganman. Rossiya vatandoshligini olgunimcha hamma qiyinchilikdan o'tganman. O'sha qurilishda ham ishlaganman, taksichilik ham qilganman, savdogarchilik ham qilganman, xullas qilmagan ishim qolmagan. Ularning hayotini juda yaxshi bilaman. Shuning uchun demoqchimanki, juda vaziyat og'ir. Hozirgi kunda juda og'ir. 5 kishilab, 6 kishilab bir kvartirada shu iloji boricha shu pulini ekonom qilib, ishlatib, boshqa qilib, hozir mana dollar ko'tarilib ketdi. Topsa bir 300-400 dollar oshiqcha topsa, uyga jo'natib, zo'rg'a mana ishlab yuribdi. Juda qiyin ahvolda yuribdi. Endi bir Moskvada endi salpal nima yo'q, boshqa regionlarda juda og'ir. Men yana 5 kun bo'ldi Peterga borib keldim. 5 kun Peterda turdim. Peterda ham shu ahvol. Juda o'zbeklarning ahvoli og'ir. Butun SNG bo'yicha eng ko'p o'zbekistonlik mehnat muhojirlar. Hech kim bunaqa ko'p emas. O'sha Ozarbayjonda ham bunchalik emas, Ozarbayjondan kelganlar buncha emas, Tojikiston ham, Qirg'iziston ham faqat mana shu birinchi o'rinda hozir muhokama qilinadigan narsa shu o'zbekistonlik mehnat muhojirlarini hayotini yengillash kerak. Nima uchun? Simvolistski o'sha patentini yo'q qila olmasa ham, agar simvolistski bir summa qilib qo'ysa, bir 500 so'm qilib, iloji bo'lsa umuman shuni yo'qotish kerak. Iloji bo'lsa. Keyin yana bir narsaki, mana politsiya xizmati bor. Ko'chada bitta o'zbekni ushlasa, qog'ozga qaraydi. U istesini nima, o'sha adresida yashamayapti u. U ham masalan aniqda nimalarga, olg'irlarga pul berib qildirilgan narsa u. Fiktivni narsada u. U yerda yashamayapti. Uni har bitta politsiyaski biladi. Ana shundan olib turib, u undan uni bug'ishga boshlaydi. Shuni ham bir yo'lga solish kerakda. O'sha kelsin, mana Rossiyaga kelsin, bizni O'zbekiston hukumati agar mana iroda, mana xohishimga qaralsa, har bitta yirik shaharda O'zbekistonda bir tashkilot, mehnat muhojirlarga yordam tashkilotlarini tuzardimda, hamma shu kelayotgan mehnat muhojirlarini ro'yxatga olib, o'sha yerda Rossiya hukumati bilan kelishib turib, o'sha yerda ro'yxat yetarli. Mana shu ro'yxatga tushdi o'sha yerda. Shu yetarli. O'shanga bir ish tomonidan, ish top berish tomonidan yoki mana qiynalib qolgan, dokumenti yo'qolganlar bor, pulsko'ch, mana shu Moskvada yuribman, qancha o'zbek bomjini ham ko'rdim. Ishonyapsizmi? Bomjini ham ko'rdim. Bu endi juda bir og'ir masala. 3 milliondan 5 milliongacha bu bitta kichikroq bir davlatda aholisi, yana eng kuchga kirgan ishga qobil bo'lgan insonlar bilan, qo'ldan ish keladigan insonlar orasida hamma bor. Hatto professorlar bor. Professorlar bor hatto. Shuning uchun men buni oldin ham gapirib kelganman. O'sha Facebookda ham yozganman. Prezident Mirziyoyev portaliga ham xat yozganman. Shunga e'tibor qilinsin. O'zbekiston hukumati shunga e'tibor qilsin.
Endi bor mana Moskvada bitta ikkita o'zbek diasporalarini nimalari boru, lekin ularni qilgan yordami bir daryoga bir tomchidek narsa. Buni davlat miqyosida bu masalani, bu muammolarni hal qilish kerak. Bu juda og'ir muammo. Buni bilgan biladi, bilmagan bilmaydi. O'zbekistonda yurgan odam bilmaydi. Mayda yurgan bilan ichida boshini o'tkazgan odam juda yaxshi biladi.